Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Yangi obyektimiz Yashnobod tumani Oqoy mahallada joylashgan. Orientir shunday Risvey mostdan tushgandan keyingi mahallada 503 sotxli binoimiz, bir qavatli bino, 170 kvadrat. Hovlimiz mana mana shunaqa ko'rayotganlaringizdek bitta katta hovlisi qolgan. Yaqinda bitti, bir hafta bo'ldi bitganiga. Bu yerda kirishimizda yozgi oshxona uchun joy tashlab ketilgan. Vhodnoy darvozamizda navestegi bemalol 2 ta 3 ta mashina sig'adi. Keyin Tupik mahallada joylashgan. Bu yerda bemalol eshigining tagiga ham 3 ta 4 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Uyimizning ko'rinishi ikki yo taraflama zelona zonasi qilingan, ko'rayotganingizdek va bu yerga bemalol yozgi oshxona qilinsa, yonida o'tiradigan joy ham qilib qo'ysa bo'ladi. Hozir endi men sizlarga binoni ko'rsatib, planirovkasini tanishtirib o'taman. Binoimizning bu ko'rinishi. Hovlimizning bu burchagidan ko'rinishi. Mana bitta katta hovli qidirganlar bo'lsa, 503 sotxli hovli bu. Yozda o'tiradigan tapchanlarni mana mana shu yerda ham qo'yib qo'ysa bo'ladi. Keyin uyimizning atrofida orqa hovli qolgan, kichkinagina orqa hovli, quyosh tushyapti, ko'rayotganlaringizdek havo aylanadi bu yerda. Hozir endi men sizlarga planirovkani tanishtirib o'taman. Qaramiz. Kirishimiz bilan prixoshka katta va mana shunaqa bitta hovlga qo'shilib ketgan. Bu yerda bitta katta hovlimiz joylashgan. Fotologlar mana bunaqa oynali qilib juda chiroyli bo'lib turibdi. Qanaqa chiqqan o'zingizning fikringizni mana shu kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyin binoga kirishimiz bilan shundoq chap qo'limizda bitta oshxonamiz joylashgan. Oshxona katta bo'lib turibdi. Ko'rasizlar, bemalol ovqat tayyorlaydigan joy mana mana shu yerda bo'lsa, bu yog'iga bemalol stol-stul qo'yib, o'tirib ovqatlanadigan joy qilib yuborsa bo'ladi. Televizorlarimiz uchun bu antenna hamma narsasi tashib ketilgan. Kirganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa, bitta zalimiz joylashgan bu yerda, bitta katta zal. Bu yerda to'pli polimizning regulyatori joylashgan va keyingi xonamiz bo'lsa, bu roditelskaya spalni ota-onalar uchun o'zini ichida sanuzel bilan. Oynalarimizni mana orqa hovliga qaragan, orqa hovlimizdan ko'rasiz quyoshli tushishini. Bu ichida mana sanuzel o'zini dush variyasi bilan bo'ldi bu spalnamizning ichida. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ikkinchi spalnamiz. Keyingi xonamiz bu 3-chi spalnamiz. Shunda uyimizda 3-ta spalna, bitta zal, bitta hol bo'ldi va bitta katta oshxonamiz bo'ldi. Bu ko'rayotgan joyda yana bitta spalnamiz. Keyin bu spalnamizni shundoq yonida o'zini sanuzeli bor. Va obshiy sanuzel bo'ldi, ya'ni hamma xonalar uchun obshiy sanuzel bo'ldi.
Oquy mahallasida 503 sotixli hovlimizni yangi uy qidirganlar uchun bitta ideal variant katta hovli qidirganlarga. Keyin bu yerda hozir podvalimiz bor. Podvalni ham hozir ko'rsatib o'taman. Uyimizdagi podval bu yerda uy isitish tizimi joylashgan va bitta mana shunaqa ko'rayotganlarga bitta katta xona. Reklama qilib berdik, bu obyektni telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, mana shu joy egalarini telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni o'rasizlar. Real Estate Murod, hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Bitta mana foydali reklama asosida bo'ldi.